Опа сингел чо Ташкент Сити малда. Bu bino juda ham ko'rkam va bejirim bo'lib, 4 qavatdan iborat. Bu bino shu yilning boshidan ishga tushdi. Biz borganimizda odam juda ham ko'p ekan, nima galigini tushunmadik. Asal o'ziga ko'ngli qarab turgan ekan, asal bu jetski kiyim deb aytdim. A, yo'g'i. Azishreli do'koniga kiruvdi, barakasi o'zi bilan kirib, odam ko'payib ketdi. Orada bizning kuzatuvchilarimiz kelib, birgalikda rasmga tushgan ulgurdik. Bu yerda siz har xil diddagi taomlarni topishingiz mumkin. Bu yerda farzandlaringiz uchun ham sharoit bor. Bu ota-onalar farzandlari qolib o'zligi o'yinga chiqib ketishdi. Kiyim do'konlarini aytmaysizmi? Bu yerda har xil brenddagi kiyim do'konlarini topsangiz bo'lar ekan. Kayfiyat uchun raqs. Juda ham qimmat zirena asl yoqtirib qoldi. Narxlar esa brend kiyimga mos. Aziz, bunaqa turishing uchun hali ancha ozishing kerak. Sport kiyimlari va tovarlarini ham topishingiz mumkin. Asalga bugun sochi umuman yoqmadi. Bitta do'koni ochilishi bo'yotgan ekan, Aziz tekimi deb so'radi. Ha, ol dedim, sekin yeb oldik. Asal hali ham sochini problemasida. Men mashinaga bir charmanda qilib o'tirmoqchi edim, yo'q, bizaniki emas dedim. Keyin yana ketdik dalish. Aziz hech narsa ko'rinmadi dedi. Bo'yin past bo'lgandan keyin ko'rinmaydi. Odamlar negadir hali ham yig'ilyapti. Bizda yana musiqiy tanaffus. Aziz har doimdagi bo'y muammosi. Aziz bilan atirlarni juda ham sevganimiz uchun uni chetlab o'ta olmadik. Turli xil brenddagi atirlar bor. Ekan, hattoki kosmetikalar. City Mall juda ham katta ekan, boshimiz aylanib ketdi. Aziz bu do'konlarni o'zi ochgandek xursand. Azina Koreyskiy do'konga reaksiyasi, Aziz o'zini o'nchoqlar qirolichasi deb his qildi. Oxiri odam nega ko'pligini tushunib yetdi. Bu yerda jang uchun uchrashuv ketayotgan ekan. Biz kuchliroqmiz deb aytdik. Bahodir Jalolov ayoq edi deb aytdi. Keyin Hasanboy Do'smatov ham men ham borman dedi. Va biz Hasanboy Do'smatovga balet qilishga harakat qildik. Hasanboy, Hasanboy. Keyin bilsa yana bitta qavat qolib ketdi va o'sha yerga yo'l oldik. Men ham qolib ketmay, keyin Aziz o'ziga o'rtoqlar topib oldi, o'zini bo'yiga mos. Bu yerda asosan farzandlaringiz uchun o'yingohlar bor ekan. Azini yo'qotib qo'ydim. Ha, topdim uni. Ana yerda turibdi. Nimani qidiryapti bilmayman. Yur. Bu yerda kinoteatr bo'limi ekan, trenddagi filmlar bor ekan, narxlar ham hamyonbob. Biz lekin u filmlarni ko'ra olmadik, chunki vaqtimiz yo'q edi. Asal aldama qornimiz ochgani uchun kirmadik, keyin maza qilib ovqatlanib oldik. Hamma sharoitlari bor ekan, toza, ozoda. Bu yerda esa qizlarning sevimli joyi, buni qizlar juda yaxshi biladi. Bizga City Mall juda ham yoqdi. Sizlarga ham kelishingizni tavsiya qilamiz. Keyingi manzillar orqali ko'rishguncha, xayr.